Mana Kamaz ag'darilib ketdi mana. Yuk to'kayotganda botib qoldi, botib qoldi. Mana Kamazchilar, ehtiyot bo'linglar. Ogoh bo'linglar. Стройка ga kelganda qarab, qarab o'zinglar haydanglar. Botib qoladimi, yo'qmi? Odamning gapiga ishonmanglar, o'zinglar amin bo'lib, keyin narsani tushiringlar, narsalarni. Oo. Боковой ketdi lekin, боковой singan. Ogoh bo'linglar. Bunaqasini ko'rmadik. Kranni ko'taradi endi. Katta bo'ladi. Yon tomoniga mana bu yonasiga osib bitta ko'taraveradi, bu o'zi ko'taradi. Resorga qarab chiqadi. Odamlar hayratda mana. Yomon gumbillab tushdi o'zi. Nima ekan bu? O'zi tashlab, boshqa joyi bormi yana?